Hey, what's up? Teacher Azam is here again. Bugun muhim mavzu. Aslida hamma mavzuimiz muhim. Lekin bugun biz matn bilan qanday ishlash kerak va ayniqsa matnda eng ko'p uchraydigan bog'lovchi so'zlar. Mana shu ikkita narsaga qaraymiz. Demak, birinchi bo'lib kering mana Eva Boyle'ga e'tibor bersak, u demak, uning o'zining do'sti Nullaga uzundan uzoq qilib xabar yozib qoldirgan. Demak, bizning ishimiz mana shu matnni o'qib, tepadagi 4 ta savolga javob berish. Qanday savollar ekan? Keling ko'ramiz. Where is Eva deyilgan, ya'ni Eva qayerda? Who is she with? U kim bilan deyilgan? Lekin savolga e'tibor bering. Who, kim? Is tarjima qilinmaydi, ekan deyiladi. She, u va oxirida with bilan so'zi oxirida kelmoqda. Nega bunday? Gap shundaki, biz o'zbek tilida, rus tilida savollarni, misol uchun, kim bilan deymiz? Yoki deylik, rus tilida ham s kim deb savol beriladi. Yoki mana shunday savollarda biz kim bilan deb boshda aytsak, inglizlar unday qilmaydi. O'sha bilan so'zini gapni oxiriga o'tkazib yuboradi. Va savol endi kulgili eshitiladi. Ya'ni kim u bilan degan bir ma'no kelib chiqadi. Tarjima keladi, lekin aslida unday tarjima qilish kerak emas. U kim bilan deb tarjima qilish kerak. Lekin with oxirida shuni yodda tutamiz. Keyingisi, why is she there? Nega? Why? Maxsus savol so'z. Bu ham maxsus savol so'z va why nega degan ma'noni anglatadi. Why is she there? U nega u yerda? Ya'ni o'sha qaysidir davlatda, qaysidir nimadir ish bilan band va nega u yerda? Xo'sh, where is their hotel? Ya'ni ularning their ularning hotel mehmonxona. Va albatta where bu ham maxsus savol so'z, qayerda degan ma'noni anglatadi. Ularning mehmonxonasi qayerda. Demak, keling shu 4 ta savolga javob topishga harakat qilamiz. Uning uchun albatta keling matnni o'qishni boshlasak. Hi Nula, I hope you're well. Demak, bu yerda biz hali uchratmagan, ko'rmagan so'zlarimizni ko'rishimiz mumkin, hech qisi yo'q. Demak, hi Nula, I hope. Hope bu nima degani? Demak, I hope degani men umid qilamanki. I hope you're well. Ya'ni sen yaxshisan deb umid qilaman. Yana hope so'zi haqida qiziqarli ma'lumot. Hope so'zi ko'pgina, ya'ni umid so'zi ko'pgina xalqlarda odamga yana ism qilib beriladi. Ha, shunday. Mana o'zbek tilida umid ismi bor o'g'il bolaga, rus tillarida esa ayol kishiga Nadejda qo'yiladi. Inglizlar ham hope ismini ayol kishiga qo'yishi mumkin. Lekin undan ham ko'proq familiya sifatida ham ishlatiladi hope, ya'ni umid. All right, davom etamiz. How are things in Bahrain? Ya'ni how are things? Narsalar qanday Bahraynda? Deb to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsa bo'ladi, lekin bu unchalik ham to'g'ri emas. Biz baribir ma'no jihatidan tarjima qilishimiz kerak. How are things in Bahrain degani Bahraynda ishlar qalay? Ya'ni narsalar qalay emasda, ishlar qalay deb biz tarjima qilamiz. Ular uchun bu things. Tushunarli, ya'ni narsalar deb aytadi ular. Xo'sh, I'm in London for 3 days. Men 3 kunga Londondaman. Ya'ni for bu o'zi aslida uchun deb tarjima qilinadi. Ya'ni 3 kun uchun shu Londondaman demoqchi. Ya'ni albatta buni uchun deb tushunish yaxshi emas, aslida unday emas. For ko'proq butun 3 kun davomida ma'nosida kelmoqda. Ya'ni men 3 kunga Londondaman. I'm here with Sunil. Ya'ni men bu yerda Sunil bilan man degani. He's here for a conference. But I'm on holiday. Ya'ni u he is here u bu yerda for a conference, konferensiya uchun. Ya'ni u bu yerda konferensiya uchun, but I'm on holiday, lekin men ta'tildaman demoqda. Ha, omadi kepti Yevani. Sunil bechara ishmi ish, konferensiya ma konferensiya yurtdi, bu bo'lsa mazza qilib ta'tilda. Ana endi keling, birinchi savolga javob berish harakat qilamiz. Where is Eva? Eva qayerda? Xo'sh, matnda bu javob chiqib keldi. Aytildiki, I'm in London. Demak, u Londonda ekan, lekin matnda men Londondaman demoqda. Lekin siz javobni u Londonda deb ayta olasizmi? Inglizchalab. Xo'sh, harakat qilamiz. She demaymiz, chunki ayol, ya'ni ayol kishi, ya'ni Eva haqida gapirmoqdamiz. Demak, she deymiz. Undan keyin albatta biz to be qo'yishimiz kerak. Ammi, izmi, ormi? Albatta biz is qo'yamiz. She is. Endi she isni qisqartirishimiz mumkin. Biz she's deb aytamiz. Ana endi Londonda. She's London deya olmaymiz. Biz da, ya'ni ichida qo'shimchasini qo'yishimiz kerak. Bu in bo'ladi. Shu sababdan ham she's in London. Esingiz bo'lsa, oldin aytgandim. Ya'ni inglizlar
o'sha preposition deydi, mana shunday qo'shimchalarni so'zdan oldin qo'yadi. Biz Londonda deb Londondan keyin ishlatsak, ular bunday so'zlarni so'zdan oldin in London deb aytishadi. Tushunarli bu xuddiki da London degandek bir gap. Lekin ular shunday gapiradi. Albatta buni ham o'zimiz uchun bilib olamiz. Davom etamiz. Demak, who is she with? Kim bilan u? Demak, aytilganki, I'm here with Sunil. Men bu yerda Sunil bilanman. Endi shuni siz o'zingiz shu savolga javob bera olasizmi? Ya'ni u bu yerda Sunil bilan deb. Xo'sh. Aha, aha. Demak, she is, ya'ni u ko, Eva to'g'rimi? U Sunil bilan, lekin u bu yerda Sunil bilan. She's here with Sunil. Tushunarli? Ajoyib. She's here with Sunil. Juda yaxshi. Xo'sh, why is she there? U nega u yerda? Xo'sh, nega u yerda edi? Konferensiyaga borganmidi? Yo'q, bu Sunil edi. Eva ta'tilda. Mana aytmoqda o'zi ham. I'm on holiday, men ta'tildaman. Xo'sh, demak, endi javobda siz o'zingiz u ta'tilda deb ayta olasizmi? Xo'sh. She's on holiday. Ajoyib. She's on holiday. Oxirgi savolimiz qoldi. Men ularning mehmonxonasi qayerda ekan? Keling o'qib bilib olsak. Albatta boshqa narsalarga ham e'tibor beramiz. London is a great city. London ajoyib. Juda ham yaxshi shahar. Albatta biz buyuk shahar ma'nosida ishlatmaymiz. Great buyuk ma'nosiga ega bo'lsa hamki, tushunarli. Great albatta buyuk degani, lekin bu yerda ajoyib, zo'r ma'nosida kelmoqda. But it's very expensive. Lekin u juda ham qimmat. Ya'ni London qimmat shahar. Bu nima degani? Tushunarliki, yashash qimmat, mahsulotlar qimmat, taksi bo'lishi mumkin, ya'ni transport ham qimmat. Tushunarli? Ko'p narsalar qimmat. Narxlari. Xo'sh, Sunil's sister is in London. Sunil's sister is in London. Xo'sh, Sunil's sister nima degani? Nima degani bu? Tutuq belgisi S. Esaymiz o'tgan mavzuyimiz. Bundan oldingi mavzuyimiz. Ha, Sunil ning singlisi Londonda. And she's got a flat here. Va uning bu yerda kvartirasi bor. O'zining ko'p qavatli uyi bor. Demak, she's got degani bu o'sha she has gotni qisqartirilgani. She's got. Tushunali? Davom etamiz. Her flat is nice, but it's small. Uning kvartirasi ajoyib. Juda ham bir yoqimli, lekin kichkina. Tushunali? Kvartirasi kichkina. It's got only one bedroom. Ya'ni uni atigi bitta yotoqxonasi bor. Nega it ishlatildi? Kim u unda bitta yotoqxona bor? Kim u it? Sunilning opasimi? Yo'q. It esingizda bo'lsa, jonsiz narsaga nisbatan u deb ishlatilar edi. Mana kvartira u demoqda. Ya'ni kvartirani bitta yotoqxonasi bor emas, uning bitta yotoqxonasi bor deyilmoqda. Tushunali? Davom etamiz. We are in a hotel in Kensington. And our room is really big. Ya'ni biz mehmonxonadamiz Kensingtonda. Va bizning xonamiz juda ham katta. 4-chi savolimiz where is their hotel edi esingizda bo'lsa. Ya'ni ularning mehmonxonasi qayerda? Qayerdaligini bildik. They are in a hotel in Kensington. Ya'ni ular Kensingtonda mehmonxonada. Demak, ularning mehmonxonasi Kensingtonda ekan. Tushunarli? Demak, hamma savollarga javob berib chiqdik. Kerak bo'lsa, matnni ham tarjima qildik. Mana bir ikkita gapimiz qoldi. U ham bo'lsa, the hotel has got a great restaurant and it's near the city center. Keling, o'zingiz tarjima qilishga harakat qilib ko'rasiz. Albatta, keyin men yordam beraman. Xo'sh, marhamat. Butun gapni tarjima qilamiz. Mehmonxona has got. Mehmonxonada bor a great restaurant. Ajoyib restoran. And va near yonida degani, yaqinida. City center. Ikkalasini ham bilamiz bu so'zlarni, to'g'rimi? City ni bilamiz, Toshkent City da, ya'ni shahar. Center markaz. Ana endi butun gapni tarjima qilsak. The hotel has got a great restaurant. Ya'ni mehmonxonaning ajoyib restorani bor. And it's near the city center. Va u shahar markazining yonida. Va oxirida message me soon by X qo'yilgan. Ya'ni menga yaqin orada yozgin. Xayr va X degani bu bo'lsa ma'nosini bildiradi. Nega? Chunki ingliz tilida bo'lsa
kiss deyiladi. Bilasiz-da, kiss. Mana shu kiss x so'ziga o'xshashib ketgani uchunmi, bilmadim. O'shanga x qo'yishadi. Buni ma'nosi degani. Tushunarli-ya? Xo'sh, biz esa davom etamiz. Ana endi mana bu bizga berilgan bir jadval yoki bir o'sha qoidaga qaraymiz. And but deyilgan va lekin so'zlar haqida. Ya'ni shu ikkita so'z bog'lovchilar haqida gaplashamiz. Demak, aytilganki, ikkita bir-biriga o'xshash fikrlarni, ya'ni kayfiyati jihatdan bir-biriga teng bo'lgan gaplarni birlashtirish uchun albattaki biz and, ya'ni va ishlatamiz. Buni o'zbek tilida ham bilardik. Mana the hotel is nice, klub turibdi, ya'ni bu ijobiy fikr. Mehmonxona ajoyib va u shahar markazi yonida. Bu ham klub turibdi, chunki bu ijobiy fikr. Shu sababdan ham biz and ishlatdik. Agar bu yerga lekin qo'ysak, albatta biroz tushunarsiz bo'lardi. Tasavvur qiling, mana bunday demoqchiman. Mehmonxona ajoyib, faqat yoki lekin shahar markazida ekanda desa qanaqadir g'alati eshitiladi, to'g'rimi? Shu sababdan ham biz and qo'yamiz. Ya'ni mehmonxona ham ajoyib va u shahar markazida ham. Tushunarli? Ana endi but, ya'ni lekin so'ziga qaraymiz. Biri ijobiy va biri salbiy fikr bo'lishi mumkin. Misol uchun the hotel is nice, ya'ni mehmonxona ajoyib. But it's not near the city center. Lekin u shahar markazida emas. Yoki kechirasizlar, shahar markaziga yaqin emas. Demak, ko'rganingizdek, yaxshi mehmonxona, lekin shahar markaziga yaqin emas. Shu sababdan ham biz but, lekin ishlatdik, chunki turli xil fikrlar bo'lgani uchun. Mana bizga 5 juft gaplar berilgan. Misol uchun it's a good restaurant, ya'ni bu yaxshi restoran. Nimadir? It's not cheap. Cheap nima degani edi? Xo'sh, eslaymiz. Cheap degani arzon degani. It's not cheap esa bu arzon emas. Ya'ni bu yaxshi restoran. Bu arzon emas. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Kayfiyat jihatdan bir-biriga tengmi yoki turli xilmi? Ya'ni biz and qo'yishimiz kerakmi, butmi? Albattaki but, ya'ni lekin. Biz aytamiz, bu yaxshi restoran, lekin arzon emas. Ya'ni qimmatlik qilmoqda. Tushunarli? Xo'sh, ikkinchisini keling o'zingiz harakat qilib ko'rasiz. Their family is poor. They are happy. Xo'sh. O'zingiz gapni ham tarjima qilib ko'ring. O'sha kerak bo'lsa, o'sha bog'lovchi and yoki or'ni ham qo'yishga harakat qilib ko'rasiz. Family'ni bilamiz. Poor eslaymiz. Aha. Demak, ularning oilasi, their family, ularning oilasi kambag'al, poor. Aha. Nimadir? Ular baxtli. Demak, biz qarama-qarshi fikrlar bo'lgani uchun but qo'yamiz. Ularning oilasi kambag'al, lekin ular baxtli. Keyingi gapga qaraymiz. She's got one brother. One sister. Ya'ni uning bitta akasi bor. Nimadir? Bitta singlisi bor. Ya'ni uni ham bitta akasi bor, ham bitta singlisi bor. Shu sababdan ham biz and qo'yamiz. Ya'ni she's got one brother and one sister. Ana endi to'rtinchisiga e'tibor qaratamiz. Demak, I've got paper. Menda mening qog'ozim bor, o'sha varog'im bor. I haven't got a pen. I haven't. Demak, yo'q. Menda yo'q. Nima yo'q? Ruchka yo'q. Mening varog'im bor, lekin ruchkam yo'q. 5-siga qaraymiz. Demak, her father is an engineer. Tarjima qilamiz. Her. Nima degani? Her uning, ya'ni qaysidir ayol kishi qiz bolaning, ya'ni qiz bolaning otasi, ya'ni uning otasi. Her father. Uning otasi kim ekan? Engineer. O'zbekchalar biz muhandis deb aytamiz. Uning otasi muhandis. He has got a job on a big project in Vietnam. Nima qilish kerak bo'ldi? Xo'sh, tarjima qilamiz, kerakli so'zni qo'yamiz. Marhamat. Demak, uning ishi bor, katta proyekt ustida, ya'ni on qo'yilgan uchun ham katta proyekt ustida ishi bor ekan Vietnamda. Demak, agar shuncha katta proyektlari bor ekan Vietnamda bo'lsa, demak, bu albatta ijobiy kayfiyat. Shu sababdan ham demak, uning otasi injener va uning Vietnamda katta proyekt ustida ishi bor deb tarjima qilsak bo'ladi. Tushunarli? Demak, bugun biz sizlar bilan
matnni tarjima qilib chiqdik va u yerda o'sha kerak ba'zi savollar bilan qanday ishlanadi, shularni ham ko'rib chiqdik va albatta end va but mana shu ikkita eng bizga zarur bo'ladigan, eng ko'p ishlatiladigan bog'lovchilarni ko'rib chiqdik. Hali biz bog'lovchilarning boshqa turlarini ham ko'rib chiqamiz. Bu endigina birinchi qadam edi. Bizni kuzatishda albatta davom eting. Bundan oldingiz darslarimizni YouTube'dan Teacher Azam kanaldan ko'rib olishingiz mumkin. Hozircha esa xayr. Thank you everyone. Please take care. Goodbye.